Yer yuzida birinchi qilingan gunoh, qo'l ko'tarib ayting. Yo'q, yo'q, men jannatda demayapman. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh, qo'l ko'tar, hojon. Qobil va Hobil, to'g'ri aytyapsiz, nima edi? Yer yuzida birinchi qilingan gunoh? Yo'q, yo'q, yaqinlashdingiz lekin. Qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib. Hojoni yoshlar. Yo'q. Odam ata o'g'illari. Bitta so'z bilan aytsa bo'ldi. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh. Falon. Bitta so'z, bitta so'z. Odam o'ldirishlik emas. To'g'ri, Odam alayhissalomning ikki o'g'illari Qobil va Hobil voqeasiga borib taqalyapti. Yo'q, yo'q. Qani kim aytadi? Aka uka qasdlashish yo'q. Xiyonat emas. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh. Yo'qmi? Ayollarda javob. Shu bitta so'z bilan tushunti. Bittasi. Yo'q, g'iybat emas. Yo'q, silay rahm emas. Hasad edi, to'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Hasad. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh hasad bo'ldi. Tamom. O'sha Odam alayhissalom ikki o'g'illari hasad qilishgan.